Tahlillarga ko'ra Buxoro viloyatida so'nggi yillarda ishbilarmonlik faolligi indeksi tobora oshib bormoqda. Albatta, bunda kichik sanoat zonalari tashkil etish orqali tadbirkorlarga qo'shimcha qulaylik va imkoniyat yaratish, ularni qo'llab-quvvatlash va shu orqali sanoat salohiyatini oshirish, iqtisodiyotni mustahkamlash muhim ahamiyat kasb etmoqda. Joriy yilda Buxoro viloyatida jami 106 gektar yer maydoni hududida 30 ta kichik sanoat zonalari faoliyat boshladi. Buning natijasida o'tgan davr mobaynida loyiha qiymati 137 milliard so'mga yaqin 88 ta loyihalar ishga tushirildi. 687 ta yangi ish o'rinlari yaratilib, 157 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarildi. Tumanlar kesimida tahlil qiladigan bo'lsak, azaldan savdo-sotiq va hunarmandchilik markazi hisoblangan G'ijduvon tumanida ishbilarmonlar ham kichik sanoat zonalariga katta umid bilan qarashmoqda. Chunki shu paytga qadar qiyin masala bo'lib kelgan infratuzilmaning hal etilishi bilan ko'plab muammolar o'z yechimini topdi. Xususan tumanda yaqinda tashkil etilgan kichik sanoat zonasida yo'l infratuzilmasi, elektr, gaz va suv ta'minoti, umuman nima ki lozim bo'lsa, barcha masalalar hal etildi. Loyihaning umumiy qiymati 22 milliard so'm bo'lib, jami 114 ta ish o'rni yaratilishi rejalashtirilgan. Birinchi masala hududlarda aynan bo'sh turgan yerlarni mana shunday sanoat zona tashkil etish va shu orqali ushbu hududdagi yoshlarni, ayollarni ish bilan ta'minlash nazarda tutilgan. Yil oxiriga qadar mana shu yerda mahallalashtirish dasturimizga asosan elektrovelosputerlarni 30% 40%ga yaqin mana shu yerning o'zida lokalizatsiya qilinib, mahallalashtirish dasturida ishga tushiriladi va PET proforma baklashkalarini ham, plastmas idishlarini ham mana shu yerda ishga tushirish rejalashtirilgan. 12 milliardga yaqin bo'ladi, yaratiladigan ish o'rni qo'shimcha 30 dan oshadi yana. Bu kabi ishlar uchun Vazirlar Mahkamasining tegishli qarorlari asosida 75 milliard so'm mablag' ajratildi. Natijada hududdagi yana bir tadbirkorlik faoliyati rivoji uchun katta imkoniyatlar yaratildi. Bu joyimizda elektr energiyasi va gaz ta'minotidagi muammolar borligi sababli araga uzilishlar ko'p bo'lib turardi. Bu asosiysi sotuvga klientlarga aytgan zakaz yetkirib bera olmasligimizga ta'sir qilardi. Aytilgan vaqtga aytilgan mahsulot chiqmasdi, keyin sifatiga ham ta'sir qilardi. Hozirda prezidentimiz qarori bilan kichik sanoat zonalari tashkil etildi. Mana bizaga yerimizni imkoniyatlarni taqlab berishdi. Yaqinda ish boshladik, bir oylar bo'lib qoldi ish boshlaganimizga. Farqi shu, asosiysi gaz, svet, suv masalasi, ichimlik suvlar uzluksiz bo'libdi. Loyihamiz non-non hisoblar ishlab chiqarish va sutni qayta ishlash. Loyiha qiymati 3 milliard 200 million so'mga baholangan. 20 ta kishini ish bilan ta'minlaymiz. Hozirgi holatga loyihamizning 3dan 1 qismi, ya'ni 3dan 1 qismi ishga tushdi. Hozirgi holatda 8 ta odam ishlayapti. Loyihamizni oxirgacha 20 ta odam ishga qabul qilamiz. Mazkur yo'nalishdagi ishlar yil oxiriga qadar davom ettiriladi. Ma'lumotlarga ko'ra, kichik sanoat zonalari tashkil etilishi bilan loyiha qiymati 985 milliard so'mlik, 500 dan ortiq tadbirkorlik subyektlarini jalb qilish rejalashtirilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.